Dada, o'n akalar sahna tikishyapti. To'yni uyda qilamizmi? Hayvon o'zini o'ylamay o'lgur, qanaqa sahna tikishyapti. Bular uyga setga tortishyapti. Seni to'yini harakatini qilganim yo'q. Mana avtoda harakatini qilyapman. Men kunni qara, kundan saqlagan tortiryapman. Vijdonimizgacha qorayib ketmasin hayvon. Dada, setkani zo'r tortishayotganmi? Dada, bahona to'yni ham o'tkazib olaylik. Faloncha pulga to'yxonada o'tkazib rasxat qilib yuramizmi? Onangni endi yomon to'yini tiqishtirding-da, qara. O'z nechinchi deding sen? 99 mi? 99 bo'lsam boram, ularga iltimos qilamiz. Basharangga setga tortib beradi. Sal vit kiradi. Dada, o'zi nima ish qilishadi ular? Nima ish qilishadi? Hayot setga bolam, aytgin-da. Abay G'ulom tog'a. Qara Hayotbek, senlar to'g'risini aytsam, internetdan ko'rib ishlaringni havas qilib chaqirdim-da, ishlaring zo'r ekan. Bitta uyga setga tortishasanmi, boshqa narsalarga ham tortishasanmi? G'ulom tog'a, biz nafaqat uylarga, bog'cha, maktab, mo'yka, marjonxonalarga ham tortib beramiz. Jamiki quyosh tushadigan joylarga qilib beramiz. Ha, quyosh chiqqan kitoga tortish bersang, unda kechasi bilan duo qilib chiqasan ekan, ey Xudo quyosh chiqsin deb. Filorma onangni serining qara bolam. Biz uyda torting, ishlaring yo'qdi. Hozir nomerlaringni qoldiraman, odamlarga tavsiya qilaman. Telefon qilishsa, shuni borib uylarga borib o'zing tortib berasan, arzon narxlarda. Albatta tortib beraman. Va'da berasan-a? Do'stlar, kimga shunaqa setga xizmat kerak bo'lsa, mana telefon nomeri, mana Instagram profili bemalol aloqaga chiqib o'radi. G'ulom traktor videosidan ko'rib yozyapman sizlar tamom, eshiting boram. Qilib bermasang borib, shat tomga chiqarib, shatini olib qo'yman, yuraverasan keyin do'tirab. Do'stlar, ish zo'r ekan. Aloqaga chiqamiz, tamom, ishinglar bitadi. Quyoshdan saqlanish kerak. Rahmat bolam. Dada, meni basharangni setga tortib qo'ysin, chiroyli bo'lib ketardim. Qara o'g'lim, sen bilan bizga foydasi yo'q. Biz tug'ma xuniymiz. Bizga foydasi yo'q. Senga emas bolam. Bang bang, выстрел из 6 базук.